yana yurt oldiga qo'shaman inshaalloh, xudo xohlasa. Mazza qilib bemalol uxlab, men bemalol turib namozlarini o'qisa deyman. Battaligi nima desam bo'ladi? Ko'pchilik bo'lgani uchun bemalol yotib turolmaydi, salovatini to'liq aytolmaydi, kechalari kerak bo'lsa uxlamaydi. Alloh sizlarga duolaring bilan, sizlarga ko'maklaring bilan inshaalloh nasib qo'shib qolsa opamni uyi, alohida xonasi bo'ladi, xudo xohlasa. Duo qilasiz keyin, xudo xohlasa. Inshaalloh, xudo xohlasa keyin Kabatallohga ham borib kelamiz, payg'ambarimiz uyini ham ko'rib kelamiz, inshaalloh, xudo xohlasa. Sizni qachon qo'yamiz endi? Yomon shu tishingiz qiziqtiryapti. Nima qiziqtiryapti? Qachon qo'yamiz endi? Qachon? Shaxshamakni, inshaalloh, xudo xohlasa.